samsung yoki apple kompaniyasi haqida gapirganimizda biz asosan ularning eng kuchli va eng zo'r smartfonlari haqida gapiramiz keling bu galgi videomizda biz aynan 2023 yil uchun aynan mana shu ikkala kompaniyaning eng yomon smartfonlari haqida gaplashib o'tamiz shu yerda aytib o'tishim kerak eng yomon smartfon deganda bu ikkala kompaniyani aynan yigirma uchinchi yilda ishlab chiqargan ammo qaysidir ma'noda keraksiz shakldagi smartfonlarni nazarda tutganman bular eng yomon darajada ishlaydi degani emas aslida demak samsungdan boshlaydigan bo'lsak aynan samsung uchun ikki ming yigirma uchinchi yilda eng keraksiz ishlab chiqarilgan yoki bo'lmasam eng yomon smartfoni bu man uchun samsung galaxy s yigirma uch f hisoblanadi buni sizga hozir tushuntirib beraman birinchi navbatda aynan s 23 FE ning narxiga e'tibor beradigan bo'lsak u 600 dollardan sotuvga chiqdi ammo hozirgi vaqtda uni siz bemalol o'zbekiston bozorida 550 yuz dollarlar atrofida topishingiz mumkin aynan mana shu vaqtda s 23 larning narxi 620 dollar atrofida ya'ni 800 dollardan hozirgi vaqtda 620 dollargacha narxi arzonlagan ko'rib turganingizdek orasida 70 dollarlar atrofida farq mavjud lekin aynan ularning ichki va tashqi ko'rinishlarida bundan ko'ra anchagina farqlar mavjud dizaynga e'tibor beradigan bo'lsak s yigirma uch hamda s yigirma uch f ilar ko'rinish jihatdan unaqa farq qilmaydigandek ko'rinadi ammo bunda s yigirma uchda old va orqa tomonlarda gorilla glas victus ikki shishasidan foydalanilgan bo'lsa aynan s yigirma uch f ida gorilla glas besh shishalardan foydalanilgan aynan mana shu gorilla glas besh ikki ming o'n sakkizinchi yilda chiqarilgan samsung galaxy gizdik, s 9 smartfonlarda ham ishlatilgan ko'rib turganingizdek 5 yil avvalgi shishalardan foydalanilgan s 23 FE ning orqa shishasi frosted glass emas ya'ni s 23 lar kabi barmoq izi qolmaydigan shishadan emas oddiy shishadan qilinganligi uchun ham uni orqa qismida juda ham ko'p barmoq izi qoladi, ya'ni juda ham shaffof bu degani siz xohlaysizmi xohlamaysizmi s 23 FE ga siz chexol ya'ni o'sha g'ilof taqishingizga to'g'ri keladi bundan tashqari aynan s esgigirma uch ning ekrandagi chetlari anchagina qalin qilib qoldirilgan ataylab qalin qilib qoldirilgan shu sababli ham uni ko'rinishda bundaq oldi qismdan ko'rsangiz esgirma uchlar kabi premium darajada ko'rinmaydi ekranda s yigirma uchdan s yigirma uch f i ning farqi nisbatan kattaligi s yigirma uch oltiyu bir dyumdan tashkil topgan bo'lsa s yigirma uch f i oltiyu to'rt dyumdan tashkil topgan demak nisbatan kattaroq ekran ularning ekran sifati deyarli bir biriga bar juda yaqin ya'ni ikkalasi ham bir yuz yigirma gerslik yangilanish tezligiga ega hamda aynan dinamik amolet display ham qo'yilgan ekranlar bundan tashqari ikkalasi ham hdr o'n plyusni qo'llaydi ammo aynan s yigirma uch f ida s yigirma kabi moslashuvchan 120 yuz yigirma yangilanish tezligi qo'llanilmagan ya'ni u 60 dan 120 yigirma gersgacha borib keladigan bo'lsa s yigirma uchlar yigirma to'rtdan bir yuz oltmish borib kelganligi uchun ham ya'ni gersi tezlanishi u nisbatan ko'proq quvvat e, sarflaydi ya'ni S auc ko'proq quvvat sarflaydi ekranda bundan tashqari ularning yorug'ligida ham s yigirma uch f i bir ming to'rt yuz ellik nitszni tashkil etadi esigirmuchlar esa bir ming yetti yuz ellik nits ko'rib turganingizdek bunda ham fi anchagina kuchsiz ko'rinadi bundan tashqari aynan barmoq izi skanerida esgirma uchlarda ultrasonik qo'llanilgan bo'lsa texnologiyasi aynan s esgigirma uch fida optikal texnologiyadan foydalanilgan bu degani s yigirma uch ana barmoq izi skaneri nisbatan sekinroq ishlaydi bu ikkala smartfonning ham operatsion sistemalari bir xil ya'ni ikkalasi ham android o'n uchda keladi siz android o'n to'rtga upgred qilsangiz bo'ladi hamda ikkalasi ham one ui oltini qabul qiladi ammo bu smartfonlarning eng katta asosiy farqi bu ularning protsessorida hisoblanadi aynan s yigirma uchlarda snapdragon sakkiz uchinchi avlod protsessorlari o'rnatilgan bo'lsa s 23 FE da snapdragon 8 birinchi avlod yoki bo'lmasam Exynos 2200 protsessorlar qo'llaniladi siz anaqa yoki Exynos yoki snapdragon 8 birinchi avlodni tanlashingiz kerak bu ikkala protsessor ham snapdragon 8 ikkinchi avlod protsessorlaridan nisbatan anchagina kuchsiz bundan tashqari bu protsessorlar kuchsiz bo'lganligi uchun ham ko'proq batareyani quvvatini ishlatadi shu sababli ham misol uchun s 23 larda batareya hajmi uch ming to'qqiz yuz milli amper bo'ladigan bo'lsa esyigirma uch felarda to'rt ming besh yuz ya'ni anchagina katta ammo protsessor kuchsizligi hamda ekrandagi boyagi gerslarning moslashuvchan emasligi sababli ham s esyigirma uch lar katta batareyaga quvvatga ega bo'lishiga qaramasdan quvvatning ishlatilishi s esigirma uchlar kabi yaxshi emas ya'ni bunda batareya quvvatida esyigirma uch kamroq milliamperlik batareya bilan syigirma uch f dan ko'ra ko'proq vaqtga yetib bera ol kameralarda esa deyarli farq mavjud emas shunchaki s yigirma uchning zum ya'ni orqa zum kamerasi o'n megapiksel bo'ladigan bo'lsa s yigirma uch fida sakkiz megapiksel u unaqa katta farq qilmaydi lekin baribir s yigirma uchda nisbatan yaxshiroq ko'rib turganingizdek aynan s yigirma uch fida mana shuncha yuqorida sanab o'tgan minuslari mavjud ana endi applega keladigan bo'lsak apple kompaniyasi aynan ikki ming yigirma uchinchi yilda to'rt dona smartfon ishlab chiqardi bular iphone o'n besh iphone 15 plus iphone 15 pro hamda iphone 15 pro max ana endi mana shu to'rttala smartfon ichidan biz eng yomonini tanlab olishimizga to'g'ri keladi bunda man to'rttala smartfon ichidan iphone 15 besh plusni tanlab oldim nimaga deydigan bo'lsangiz birinchi navbatda bu uning narxi ya'ni aynan hozirgi vaqtda mana shu smartfonning narxi aqshda 900 dollardan boshlanadi o'zbekistonda esa hozirgi vaqtda mana shu dekabrning oxirida ming dollardan boshlanadi bir yuz yigirma sakkiz gigabaytligi aynan mana shu ming dollarga siz sotib olgan iphone smartfoningizda birinchi navbatda eng katta minuslardan biri bu ekranning yangilanish tezligi ya'ni gersi oltmish gers egalligi bilaman bilaman ko'pchilik aytishi mumkin nima farqi bor ko'pchilik bir yuz yigirma gers bilan oltmish gersni farqiga ge bormaydi men sizga bir gapni aytayn aynan ming dollargacha bo'lgan pul sarflab telefon ishlatmoqchi bo'lgan odam bunaqa funksiyalarni farqiga boradi sababi ming dollar biz uchun katta pul aqshda balki birov bilmas chunki ming dollar ular uchun juda katta summa emas ammo aynan o'zbekistonda ming dollar pul sarflab qanaqadir smartfon olmoqchi bo'ladigan inson albatta o'sha smartfonni yaxshilab o'rganib chiqadi nisbatan qaraydi o'rganadi umuman olganda shu sababli ham uning ekrani bir yuz yigirma gers emas oltmish gers bo'lishi bu juda ham yomon hozirgi vaqtda siz ikki yuz dollarga ham bemalol bir yuz yigirma gerslik tezlanishga ega bo'lgan biror bir smartfonni topishingiz mumkin lekin aynan ming dollargacha pul sarflab umuman oltmish gerslik smartfonni sotib olishni tushunish juda ham qiyin bundan tashqari iphone o'n to'rt pro yo o'n besh prolar kabi unda uchta kamera mavjud emas ikkita kamera ularni kamerasi ham prolar kabi kuchli emasda baribir albatta qandaydir ma'noda kuchli bo'lishi mumkin lekin prolar kabi kuchli emas ming dollar pul sarflamoqchi bo'lsangiz undan ko'ra ekrani birozgina kichkina bo'lgan hozirgi vaqtda o'zbekiston bozorida iphone o'n to'rt proni bemalol sotib olishingiz mumkin ya'ni ming dollar pulga yigirma dollar qo'shishingiz mumkin uzog'i ana shu pulga siz bemalol iphone o'n to'rt proni sotib olasiz uni ekrani ham juda ham yaxshi bir yuz yigirma gsni ko'taradi ham bundan tashqari aynan kameralari ham aynan o'n besh lardan ko'ra o'n to'rt proniki anchagina kuchli yoki bo'lmasam umuman arzonroq smartfon ko'rmoqchi bo'lsangiz ya'ni bu baribir xohlaysizmi premium darajadagi smartfon emasda premium darajadagi iphone emas bunaqa iphonelar qatoriga iphone o'n uch ham kiradi iphone o'n uchlarni siz hozir bemalol yangisini olti yuz ellik dollar atrofida topishingiz mumkin ya'ni aytmoqchi bo'lganim iphone o'n besh plyus smartfoni yangi bo'lganligi ham nisbatan kattaroq bo'lganligi uchun hozirgi vaqtda o'zbekistonda anchagina qimmat hattoki o'sha aqshda ham qimmat hisoblanadi ko'rib turganingizdek demak mana shu ikkala kompaniyaning mana shu ikkala smartfoni man uchun ikki ming yigirma uchinchi yilda ishlab chiqarilgan eng yomon smartfonlar hisoblanadi siz nima deb o'ylaysiz o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring hozircha esa keyingi vid ko'rishguncha xayr salomat bo'ling videomiz o'n bir minutu qirq sekund bo'libdi ko'ramiz qani qanchasi kesilarekanda qanchasini qo'yar qo'yarkanmiz